Ayol baxtli, xotirjam, hayotidan rozi mamlakatda farzandlar tarbiyali, barkamol bo'ladi. Ayollar muammolarini tizimli ravishda hal etish, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha Respublika komissiyasi Qashqadaryo viloyatida o'rganishlar olib bordi. Xotin-qizlar masalalarini hal qilish bo'yicha tumanlarda bajarilgan ishlar chuqur o'rganildi. Tanqidiy tahlillar asosida ularni bartaraf etish choralari belgilandi. Dastlab Qashqadaryo viloyati kasb uyushmalari birlashmasida viloyat shahar hamda tumanlarga biriktirilgan kasb uyushma mas'ullari tegishli tashkilotlar vakillarining mahallalar xonadonlaridagi o'rganishlari natijalari, topshirilgan vazifalarning bajarilish dinamikasi tahlil qilindi. Viloyatda ayollar daftariga kiritilgan 32260 nafar xotin-qizlarning 6800 nafariga amaliy yordam ko'rsatilgan. 3330 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsizlar bandligi ta'minlangan. 714 nafar boquvchisini yo'qotgan ehtiyojmand ayollarga moddiy yordam berilgan. Tibbiy himoyaga muhtoj ayollarning 1276 nafariga amaliy ko'mak ko'rsatildi. Ayollar muammolarini tizimli ravishda hal etish, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha Respublika komissiyasi raisi Qudratilla Rafiqov xotin-qizlarni hudud imkoniyatlaridan kelib chiqib, ayollar daftaridan chiqarish, yaratilgan imkoniyatlarni ayniqsa chekka hududlarda keng tushuntirish, ko'zlangan maqsadlar u yerlarga yetib borishi kerakligini alohida ta'kidladi. G'uzor tumanidagi 51 ta mahalla fuqarolar yig'inida 207632 nafar aholi istiqomat qiladi. 102300 nafar ayollar, 30 yoshdan oshgan 4004 nafar xotin-qizlar ayollar daftariga kiritildi. Mustaqillik mahalla fuqarolar yig'inida xotin-qizlarni kasbga o'qitish markazi tashkil qilingan. Bugun bu yerda 10 nafar xotin-qiz kasb sirlarini o'rganmoqda. Uchrashuvda xotin-qizlar o'zlarining turmush sharoitlari, berilayotgan imkoniyatlar haqida gapirishdi. Umida Bekkamova og'ir ijtimoiy ahvoli tufayli farzandlaridan ortib oliy ta'lim ololmagan. Uning intilishlari hisobga olinib, mukammal tikuvchilik tahsilini olishi uchun imkoniyat yaratiladigan bo'ldi. Xotin-qizlarning har biriga moddiy yordam berildi. Ammo tan olish kerakki, mahallada ayollar daftarining 9 yo'nalishi bo'yicha hanuzgacha natija yo'q. Ayrim mas'ullar ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlar bo'yicha ularga ko'rsatilayotgan amaliy yordam haqidagi ma'lumotlarga ega emas. Qachon, qaysi ayolga qanday yo'nalishda yordam ko'rsatildi? Manzilli ishlash rejasi ham tuzilmagan. Dehqonobod tumani aholisi asosan chorvachilik, dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Mavjud mahallalar oralig'i bir-biridan ancha olisda. Tumanlar kesimida ayollar daftari yuzasidan eng kam natija Dehqonobod tumanida ekanligi ma'lum bo'ldi. O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'ini raisi sohaga taalluqli farmon, qonun hujjatlaridan bexabar, mahallada aniq reja, yo'l xaritasi yo'q. Kreditlar masalasida ko'pchilikda hamon kredit olsam to'lolmayman degan vahima bor. Bu bizning yetarlicha ishlamayotganligimiz, odamlar orasiga tushib, mahalla bay tizimini haligacha yo'lga qo'ymaganligimizni ko'rsatadi, dedi komissiya rahbari. Mahalladagi ayol qachon va qanday yordam olishi to'g'risida aniq reja bo'lishi shart. Ayollar daftarini qanday yuritilayotgani, ayollar daftaridan chiqarish mexanizmi qanday ishlayotganini o'rganish maqsadida Qashqadaryo viloyatining Dehqonobod va G'uzor tumanlarida bo'ldik. Bevosita shu tumanlarning o'zlarida faoliyatini o'rganyapmiz. Ayrim kamchiliklar ham mavjud. G'uzor tumanida ayollarni o'qitish bo'yicha o'quv markazlari tashkil etilgan, ammo bu kasb hunarga tikuvchilikka o'qitayotgan o'qituvchilarning o'zlarining malakasini yetishmayotgani ko'rinib boryapti. O'qitilayotgan ayollarimiz ham albatta ertaga bozor munosabatlariga mos bo'lishi kerak. 500 mingdan oshiq stipendiya to'lanyapti. 3 oy o'qitish rejalashtirilgan. Yoki Dehqonobod tumanini oladigan bo'lsak, bu yerda ham o'ziga yarasha ishlar yo'lga qo'yilgan, lekin maqsadli, manzilli mexanizm hali yo'q. Vaholanki Dehqonobod hududini ham o'ziga yarasha imkoniyatlari bor. Chorvachilikka mo'ljallangan yer hududlari juda ham keng bo'lgani uchun ayollar o'rtasida gilamchi kashtachilikni bugun driver sifatida ko'tarib chiqishimiz mumkin va shu bo'yicha biz yo'nalishlar ularga kerakli maslahatlarni berdik. Ayollar daftarida turaman. Sartaroshlik, tikuvchilik hunarlarim bor. Bironta ish ochish uchun mablag'im yetarli emasdi. Respublika ishchi guruhi yashash tarzimizni o'rganib, sartaroshlik ishini yuritish uchun imkoniyat yaratib berishlarini aytishdi. Zamonaviy tikuv mashinasi sovg'a sifatida berishdi. O'zimni o'zim band qilib, yana boshqa qizlarni ham ishga olishga imkon tug'iladi. Chekka qishloqdagi ayollarga berilayotgan e'tibor uchun
prezidentimizga rahmat aytaman. Qashqadaryo viloyati hokimligida sektorlar rahbarlari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Ta'kidlanganidek, har bir sektorda mahallada ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlarga ko'rsatiladigan yordamlarning oyma-oy tahlili bo'lishi zarur. Ko'rsatiladigan yordam adolatli tarzda o'z egasiga yetib borishi kerak. Eng muhimi, davlatimiz rahbari tomonidan xotin-qizlarga berilayotgan e'tibordan jamiyatimizning quyi bo'g'inigacha barcha qatlamlar xabardor bo'lishi, ayollar maslahat kengashi faoliyatini yanada jonlantirish, ularning ish tizimini doimiy tahlil qilib borish kerak. Endilikda ushbu ishlarda faol mahalla raislari rag'batlantiriladi. Qamashi tumanida 1558 nafar xotin-qizlar ayollar daftariga kiritilgan. Xotin-qizlar bo'yicha hududdagi ishsizlik darajasi 51%. Paxtaobod mahalla fuqarolar yig'inidagi uchrashuvda mavjud kamchiliklarni bartaraf qilish choralari ko'rildi. 1500 nafar aholi yashaydigan hududda 11 nafar xotin-qiz ayollar daftarida. Xotin-qizlarni kasbga o'qitish xonasi tashkil etilgan. Mahliyo To'rakova 19 yoshda. Og'ir oilaviy sharoitda yashayotgan qiz muammolarini tikuvchilik orqali yechishiga ishonadi. Unga zamonaviy tikuv mashinasi hadya etildi. Prezidentimiz tashabbusi bilan bizlarga ochib berdilar. O'quv markazi. 19 yoshgaman. Ayollar daftariga kirgan edim. Ayam o'zlari kelmaydi, kasal. Oilamizda 5 kishimiz, 3ta qiz, 1ta o'g'il. Dadam vafot etgan, boquvchimiz yo'q. Oilaga opam bilan men ishlayman. Ishchi guruhi kelib, dardimni eshitib, menga tikish mashina berdi. Oymam xursand bo'ladi. Kattakon rahmat deyim. Endi men uyga borib tikish qilaman. Opam ham o'rganadi. Singlim ham bor. Singlimga ham o'rgataman. Shu bilan biz bandligimizni o'zimizni ta'minlaymiz. Ayollar daftari yuzasidan Yakkabog'da bajarilayotgan ishlar chuqur tahlil qilindi. Muammolarni bartaraf qilishda yangi takliflar o'rtaga tashlandi. Respublika ishchi guruhi tomonidan Saxovat uyida yashayotgan ijtimoiy ko'makka muhtoj Ozoda Bahromovaning chet elda o'tkaziladigan jarrohlik amaliyoti uchun 27 million so'm mablag' ajratildi. Shahrisabz shahrida 1321 nafar xotin-qizlar ayollar daftarida turadi. Kredit so'rab murojaat qilgan 25% xotin-qizga kredit berildi. 41% talab etilgan kasblarga o'qitildi. Yaqin kunlarda xotin-qizlar Marg'ilon shahriga borib, hunarmand ayollardan adras to'qish sirlarini o'rganishadi. Natijada ularning ko'pchiligi ish o'rniga ega bo'ladi. Buning uchun shahar hokimiyati tomonidan 480 ta to'quv dastgohlari taxt qilib qo'yilgan. Kitob hamda Shahrisabz tumani sektor rahbarlari bilan bo'lib o'tgan muloqotda har bir mahalla raislari ayollar daftari yuzasidan qabul qilingan 9 ta muhim yo'nalishlarni bilishlari shartligi ta'kidlandi. Uyma-uy yurib o'rganishlarni jadal davom ettirish lozim. Kitob tumanida 59 ta mahalla fuqarolar yig'ini bor. 1250 nafar xotin-qiz ayollar daftariga kiritilgan. Asosiy muammo bandlikni ta'minlash. Tibbiy yo'nalishda 78 nafar xotin-qizlar muammolari bartaraf etildi. Huquqiy yordam esa 100% bajarildi. Shahrisabz tumanidagi mavjud 57 ta mahalladan 2097 nafar xotin-qiz ayollar daftarida turadi. Hozirgacha 230 nafarning bandligi ta'minlandi. 56 nafariga tadbirkorlik uchun bank kreditlari berildi. 23 nafar ayollar kasbga o'qitildi. Bugungi kunda hududdagi xotin-qizlarning 1228 nafari ish bilan ta'minlandi. Uchrashuvda ayollar daftari talablari ijrosi yuzasidan joylarda bajariladigan galdagi vazifalar belgilandi. Qat'iy monitoring yo'lga qo'yildi.